assalomu alaykum aziz muxlis kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang bosh og'riqlari rematizmni davolashda immunitetni da oshirib berish va ko'rishni tiklash butun organizmni восстановление qilib beradigan alxadiya mahsulotlardan xarid qilishingiz mumkin soch soqol o'stirish uchun minoksidil mahsulotlari 5 10 o'n besh meda qurtlardan 100% foizga xalos bo'lish uchun semirtirish mahsulotlari va sport <laughs> pitaniyalarini xarid qilishingiz mumkin va o'zingizga kerakli bo'lgan joynamoz taspe misvo zam zam suv atir barcha barcha mahsulotlarni xarid qilishingiz mumkin assalomu alaykum aziz muxlis britaniya aqshning nog'orasiga o'ynashni bas qilish kerak deydi xitoy xitoyning londondagi elchixonasi britaniya hukumati pekinga qarshi e tuhmatlar bayonotlar berishni bas qilishi va buning o'rniga o'z muammolari bilan shug'ullanish kerakligini aytib o'tdi amerika qo'shma shtatlari va uning bir qator vasallari boshqa mamlakatlarning ichki ishlariga aralashishda va qarama qarshiliklarni keltirib chiqarishda davom etayotgan bir paytda xitoy dunyoda tinchlik o'rnatayotganini va xalqaro tartibni himoya qilayotganini har kim har kuni ko'rishi mumkin biroq aqsh va uning ittifoqchilari global xavfsizlik va farovonlikka eng katta muammo tug'dirmoqda shuningdek xitoy diplomatik vakolatxonasi britaniya siyosatchilarini har doim aqsh ohangiga raqsga tushish butun dunyo bo'ylab muammolarni ko'paytirib bo'linish va qarama qarshilikni qo'zg'atishdan ko'ra o'z mamlakatida o'z uzoq muddatli siyosiy iqtisodiy va ijtimoiy muammolarni hal qilisha e'tibor qaratishga chaqirib o'tdi